Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Vau, qanaqa atir sepasiz? Rosa shirin ekan. Qanaqa atir? Shunaqa tellayman. Kattalar yoshlar ko'rishsin, bir-birini bilishsin deyishuvdi. Shunga dadam ham keluvdilar ko'rishgan. Yaxshimisiz? Oshnalaringiz bilan kelmas, narda o'ynab o'tirardik. Nimani hidi kelyapti? Qo'lingizni ko'taringchi. Qo'ltiq ham qo'ltiq sho'ri bo'lib qolibdi-yu, kolonka bas beryapti. U bu narsa sepib chiqadi uchrashuvga. Yuringlar endi, kelishga kelibsizlar. Sal bezbedroq ekan qizim. Shunga dadam ham biz bilan uchrashuvga chiquvdilar. Xijolat bo'lmayapsizmi? Ketdik, unda aylanamiz. Jichi uyalchak ekan a dada. Jichcha emas, ancha. Shu dadam bekor chiqdimmi deyman-da. Tayyormisiz, qaynota? Namgarchilik bo'lmadimi, dada? Senlar pasta bo'lib ketdi. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Va bo'ldi, bo'ldi. Nimjon ekansiz o'zi ham. Bo'lmasa detskiga chiqdik. Hozir qo'limni tiqaman. Ha, yesanglarchi, endi anqayib turavermasdan. Sizni bir restoran pestoranga olib kirasiz deb o'ylovdik-da. Qanaqa restoran? Qizingiz bilan uchrashuvga o'zingiz mashinalar chiqib oldingiz. Bo'pti, menga qarang, mashina poshinangiz bormi o'zi? Mono bor, mono. Bu quyoshdan saqlaydigan bor. Olaman mashina. Nima mashinam bo'lsa nima bo'pti? Siz sho'pringiz bo'lamanmi? Siz olib yuramanmi? Baxtimizga nima aloqasi bor mashinani? Bezbetlar ham evi bilan-da. Bo'ldi, senga beradigan qizim yo'q. Tur ketdik. Uf, mashinani ham dami qo'yib yuboribdi qizim. Endi nima qilamiz, dada? Ey, mashinalardan o'rnating. O'zimizniki bo'lsa ham jahon standartlariga javob bera oladi. Yamalarni ko'rmaganday o'tib ketadi. Sizni mashinangizni dami chiqdimi? Menga qizingizni bermasangiz, hayotingizni ham dami chiqib ketadi. Ha, hamma vesiga qarabdi, to'g'rimi? Ustoz, qo'limizni tushirib chiqsak maylimi? Sevdiyorni qo'ltig'i gapiryapti. Nodir, hozir she'r aytgan chiqasan, esingdami? Ha, esimda, esimda. Ketdik. Ketdik. Go'zal qizdek o'ziga orolar berib, suluv qizdek onangni. Bolalar, bugun bitirib ketamiz-u, raqsni big'illatmaymizmi? Qo'yag'isini chiqarib yuboramiz. Ketdik. Bugun so'nggi bor yangraydi qo'ng'iroq, jaranglama takror bu so'nggi qo'ng'iroq. Esimdan chiqmas bir zum maktabda o'tgan davrim, seni unutmasman birinchi muhabbat. Esdalikda endi nima deysizlar? Bolalar, mana so'nggi qo'ng'iroq ham zo'r o'tdi. Endi vipsnoga bir xil qilib kiyinaylik. Tarixda bunaqasi bo'lmagan bo'ladi. Davay, davay. Ketdik. Hurmatli obunachilar, mana bugun bitiruvchi 9A sinf o'quvchilariga chotki qilib look qilib berdik. O'zinglar ko'rib baho beringlar. Faqat mana bu akamizga razmer to'g'ri kelmadi. Bolalar sal kichkina emasmi? Ya, xavotir olma, vipsnogacha 5 kun bor, ungacha tug'ib olasizlar. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Bizni tochoq dushdan chiqmaydigan bo'lib qoldi. Sigaret chekyaptimi? Hozir somsaxonaga sovus qilaman. Dada, o'lib qolaman shekilli. Chekasan hayvon, yana bir marta chekki, boshqa narsa chekasan. Ha, hayvon, shuncha boylikni kimga qoldiraman? Bir hunar ham o'rganay demaysan. Qishloqqa olib borib itda ishlataman seni. Yurma yoqqa qo'yaman. Dada, dada, men sizga arava emas, mani big'illatib ishlatyapsiz. Men sen qo'yag'iga Xonsaroyni fazo loyihasida 22 oylik muddatli to'lovga white box holatda uy olib qo'yibman. Dada, arava topaylik. Ming'illama, hozir aravani o'rtasiga tepaman. Dada, o'tiradigan apparat bor edi-yu. Sen o'rasan, hayvon. Bir gektar turibdi hali. Tez-tez o'r. Nodirbek o'g'lim, obedga chiq. Ye. O'g'lim, obedga emas, shomga chiqar shekilli. Nodirjon o'g'lim. Nodir. Tur, ishga yaramayapsan, seni sportga olib boraman, o'g'lim. Ketdik, dada. Dada, men yomon qo'rqib ketyapman. Qo'rqma, мужик bo'lasan, meni o'g'limsan, давай bos. O'g'lingiz o'lib qolmaydimi ish qilib? O'lib qolmaydi, sport bilan shug'ullansin. Bolangizni bo'yni sindi-yu. Qo'ya, surtib qo'yamiz, yaxshi bo'lib ketadi. Yetar uzoq kelyapti. Mahallani obodonchiligiga qarash. Ye, rais bu? Kimdir suvga tarvuz po'choq tashlayapti, uni ushlab olsam, qamadi o'qlama. Mahallani obod qilguncha o'lib ketmasam bo'ldi-da. Rais bu Nozim Nulu do'kon ochar ekan, bitta kirib ketmasangiz bo'lmaydi. Bo'ldi, o'zim ko'rib kelaman. Sen yam razvedka qilib tur. Tamom. Yangi do'konlar qulluq bo'lsin, mahalla ham maza qiladigan bo'pti-da. Qanaqa kiyimlar sotilyapti? Rais bu yerda мужской kiyimlar, женский kiyimlar, unisex kiyimlar sotiladi. Ye, hayvon, hayvon. Yop do'konni. Mahallada unaqa uyatsiz kiyimlar sotilishiga yo'l qo'yilmaydi. Ah, xarajat qilib qo'yganman, rais bu. E, xarajatingga harakatim. Yo'qot, yop. Uyatsiz kiyim sotasan. E, bu katta tuxumni kim tug'ibdi? Anjali bola katta mega tuxumni ixtiro qilibdi, rais bu. Yo'q, e. Viloyatdagi hamkorlar dillilar aloqaga chiqayotgandir. Qo'shni davlatlarga fura-fura ketyapti, rais bu. E, zo'r narsa ixtiro qilibdi. Bizni mahalladagilarga emas, do'konlarga, bozorlarga to'ldirib tashlashdi. Xo'p bo'ladi. Rais bu aka, sizda bitta gap bor, yuringlar. Yurchi. Rais bu ularni qarang, ichib o'tirishibdi. Ye, shayton mazim bo'lyapti, yurchi. Shu tuzalaring. Kecha tog'am bitta bolani qo'lini chopib, chop tashladi. Nimaga? Nima bo'lardi? Quymagan ekan, quy. Sen qo'ygag'ila mahallada ichadigan bo'lib qolishdingmi? Qo'shni mahallaga borib ichaymiz. A, bolalaringni o'ylasin-chi, alkashni bolasi degan non qoldirmasdan, e. Rais, sandan kattasi kelsa ham ichamiz. Kuchi yetadimi duximni olishga? Rais buva bilan o'ynashma, duxingni sindirish kerakmi? Mana! Ma! Choy damlab ichasan, hayvon. Bironta mahallada aroq ichishgan, qahman yo'q qilaman omma. Quloq ham kirib ketibdimi? Qo'lni kim tigi yomonda? Jiyanga aytaman, choptirib yuboradi, yaxshi bo'lib ketadi. Gektor shunda bo'g'izda oldida. Yo'q, e. Ana qo'rqmas kelyapti. Qara, qo'rqmas. Hozir Gektorni qo'yib yuboraman, shtonni qo'llab qo'yadi. Давай. Gektor bos. Bakir, iting nima qilay, kallasini olib yuboraymi? Ol itingni. Qo'shni домкрат yo'qmi? Mashina balonni qo'yib yubordi. Qanaqa домкрат? Almashtiring. Bo'ldi, rahmat. Qo'shni qanaqa shina ishlatyapsiz mashinaga? Ha, o'zimizni barchinalarni ishlatyapman-da. Jahon standartlariga ham javob beradi. Yamalarnichi ko'rdim nimasida o'tib ketadi. Ammo yomonini ishlatyapsiz ekanda. Charchamang, qo'shni. Rahmat. Yo'q, qo'rqmas, haqiqatan kuchli, ha. Hech narsadan qo'rqmaydi. A, kakras kelib qolding, kartopkani olib. Mana bu taraf. Biz bir kam 70-yillar dachaga yo'lga chiqdik. 69-yilmiz-u. Bir kam 70 yo'g'ir, ketdik. Otaxonlar, mana dacha. Faqat qiz piz olib kelmaysizlar. Nimamizga qiz olib kelamiz? Nimamizga qiz olib kelamiz? Qudandali odam bo'lsak. Nimadir deng, quda? Indamay xo'p deb qo'yavering, quda. Onangni ham girg'onmi issiq ekan, ey? Ha, o'zi savri issiq bo'ladi-da. Indirchi, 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 indir. Tur, tur, indir. Suvsi. Mazza-yu. To'g'risini ayt, qaysi birinchi chiqardi? Emas. Hey, bunaqa ob-havo qishloqda ham bor-u. Massaj chaqiring dachaga. Kakras qo'yi ag'la surtib, relax. Allo, massajmi? Hozir massaj chiqisi keladi, atir-patir sepib olish kerak. Adikolon zo'rini sepganmiz. Sizlarmi massaj chaqirgan? Jicha g'alati emasmi? Otaxon, birinchi sizdan boshlaymiz. Otaxon, men tuxum bilan massaj qilaman. Tuxum deydimi? Aniq massaj chaqirdikmi? Otaxon, tayyor bo'lsangiz, boshladik a.